Hozir mana 6 yasharlik jentamni kichkinagina qistamiz. Chimyon shahridagi Shodiyona va Durdona maktab ta'lim muassasasiga tabriklayam keldik opalarimizga. Hozir mana bog'cha yopiq ekan, ochsammi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Opalar. Qatta. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yangamiz sabida yangamiz. Xushkelibsizlar. Marhamat. Mumkin bo'lsin. Mayli. Rahmat. Sat olib Thank you.
Qo'rqmaysizlarmi, biroz sanab qo'ying. Cho'chib. Qo'rqib ketmang.